Insonga berilgan baxt doim kamdek ko'rinar ekan. Lekin uni yo'qotganida uni qancha ko'p ekanligini tushunib yetar ekan. Kechir. Alo, eshitaman. Toymurodov Rahmatjon bir haftadan beri darsga kelmayapti. Bunaqada chorak baholadan qolib ketadi. Uydagilar bilan gaplashib qo'ying. Bo'ldi, gaplashaman. Rahmatjon, dars